qulay holatda joylashib oling. Xotirjam bo'ling. Ko'zlaringizni yuming. 3 marta chuqur nafas olib chiqaramiz. Nafas oling. Chiqaring. Chuqur nafas oling. Chiqaring. Yana bir marta chuqur nafas olamiz va chiqaramiz. Tasavvur qiling, siz juda chiroyli tabiat manzarasi ko'rasiz. Tabiat juda go'zal. Gullar, kapalaklar, qushlar sayrayapti. Juda ham chiroyli sharshara yonidasiz. Osmon tiniq. Ilohiy osmondan, 7-chi osmondan siz tomonga ilohiy, shartsiz sevgining ilohiy nurlari tushib kelmoqda. Boshingizni tepasidan 7-chi chakradan sizni butun tanangizni shu durdek oppoq shartsiz sevgi energiyasi, ilohiy nur tanangizni qamrab olyapti. Sochlaringiz ichidan tushib boryapti. Tanangiz tashqi tomondan va ichki tomondan butun tanangizni poklayotgan tasavvur qiling. Ilohiy nur badaningizdan sekin tushib tanangiz butun sog'lomsiz a'zolaringizni keraksiz energiyalarda, negativ o'y-fikrlarda xuddi qora dog'dek aurangizga turib qolgan barcha yaxshi emas fikrlarni ilohiy nur eritib tushib ketayotgan tasavvur qiling. Ilohiy nur taningizni ichki tomondan umurtqa pog'oningiz bo'ylab har bitta chakrangizni tozalab butun taningizni nurga to'yintirayotganini tasavvur qiling. Butun taningizni ilohiy nur tozalayapti. Hamma yaxshi emas negativ o'y-fikrlaringiz, xavotirlaringiz, qo'rquvlaringiz, alam, g'azab, nafrat barchasi yuvilib erib ketyapti. Bu shartsiz sevgi nuri juda ham kuchli. Ilohiy nur. Tasavvur qiling, butun taningiz nurga to'lyapti. Ichki tomonda umurtqa pog'oningiz bo'ylab hamma chakralaringiz tozalab barcha turib qolgan energiyalarni tozalab eritib tushib ketyapti. Butun taningiz bo'ylab tushib ketyapti. Tasavvur qiling, oyoqlaringizgacha tushib tozalab ketdi ilohiy nur. Butun taningiz top-toza yengil. Qalbingiz to'la xotirjamlik. O'zingizni hislaringizga e'tibor bering. O'zingizni juda ham yengil his qilyapsiz. Qalbingiz nurga to'lgan. Butun taningiz shunaqa poklanib, sof, shaffof bo'lib tozalanib qolganini his qiling. Qalbingiz top-toza. Sevgiga to'la. Butun taningizdan nur sochilyapti. Bu shartsiz sevgi nurlari. Qalbingiz juda xotirjam. Endi nafas olamiz. Nafasingizni ushlab turing va shu nafasingiz bilan bu yengil his-tuyg'u, xotirjamlik butun taningizga, har bitta hujayrangizga singib ketsin. Har bitta hujayra shu yengillikni, xotirjamlikni saqlab qolsin. Chiqaramiz. Yana bir marta nafas oling. Nafasimizni ushlab turib chiqaramiz. 3-chi marta yana nafas olamiz. Va nafas chiqaramiz. O'zingizdagi his-tuyg'ularni yaxshilab kuzating. Yaxshilab e'tibor bering. Va bu yengillikni, xotirjamlikni, qalbingiz to'la sevgini, shartsiz sevgini yaxshilab eslab qoling. Ko'zingizni ochishingiz mumkin.
Bu amaliyotda siz har kuni bir mahal bajarishingiz mumkin. Natijasi esa sizga tez kunda bilinadi.